E. Nima qilyapsan? Man sana mani telefonimni o'ynamasliging uchun iPhone olib bergandim. Nima qilyapsan sen? آها کنیم چیکار کنیم؟ Telefonim bunaqa o'ynamilaki. Olvoga telefoni. Ebe. Nima qildim bular? Nima ahvol bu? Sen yana xafa ham bo'lyapsan manmi? Nima qilsam bu qilgan qilig'iga qara. Yomon kuydirgi qiz chiqdi-da bu. Shuncha ish qilib qo'yib yana xafa bo'lishiga o'ylayman man buni. Sen mendan xafa bo'ldingmi? Man sana telefon olib edim o'ynashing uchun. Sen nima uni mehqoq tashlading? Bu nasıl bir derttir, dermanı yoktur. Men bilan gaplashmaygan. Hay Sora bo'ldi, kechir mani boshqa man san urishimma. Ey, kechirsanmi? Qarang qizim, men kechirsiz uchun sizga shuncha meray olib keldim. Men kechirasizmi? Meris meris qilamizmi? Keling. Meris meris meris, больше не дерись. Кто ты возьми? Telefon? Mana sana telefon.